Allah Teala Kur'an'da inne keyde kunne azim diye. Sılana makir hileyle büyük diye ayarlı diye. Şeytan da makir hilesi ki yandı inne keyde şeytani kana zayıf diye. Şeytan da makir hilesi zayıf diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferki çıkartıgan bulseler hatırları ortasında Kur'a taşlardılar. Bu sefer Kur'a Ayşe ve Hafsa'ya çıktı. Keç kirgende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe bilen birge yürüp yaplaşıp gider idiler. Hafsa Ayşe'ye bu gece siz beni tüyemge minmeysiz mi? Ben sizi tüyengizge minerdim. Tüyelerimiz yürüyüşünü siz hem beni hem şu bahanede kurardık. Şimdi Ayşe Rezalan ha meyle dip Hafsa'nın tüyesige minvandılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin tüyesi aldığı geldiler. O halen ki ütüye de hapse anamızı bu geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd. Er hatun meselelerine ait sohbetimizi devam ettiremiz. Allah Teala'ya hem salalar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve salamlarımız bo'lsin. Bugungi suhbatimiz ayollarning makri haqida bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda inna kayda kunna azim degan. Sizlarni makr hiylalar buyuk degan ayollarga. Shaytonni makr hiylasi kelganda inna kayda shaytoni kana zaifa degan. Shaytonni makr hiylasi zaif degan. Ayollarning makr hiylasini buyuk degan anladi. Katta degan. Erkaklar o'ta hushyor bo'lish kerak, ziyrak bo'lish kerak. Chunki ayollar o'ta makrli, ustakor ekanini bir ishni qilib tur ko'rsatib, qilmoqchi bo'lgan ishini yashirib ketish mumkinligini ko'zdan qochirmasliklar kerak bo'ladi. To'g'ri bu sifat erkaklarda ham bor, lekin ayollarda ko'proq. Xotin kishi qilgiligini o'zi qilib qo'yadi-yu, boshqadan to'nkab yuborish ham hech gap emas. Buni o'sha Misr vazirining xotini misolida yaqqol ko'rishimiz mumkin. Alloh taolo o'zi Qur'onda xabar bergan, ko'pchiligimiz o'qiganmiz, eshitganmiz. Yusuf alayhisalomni o'sha Misr vazirining xotini o'ziga chorlagan. Ammo Yusuf alayhisalom Allohni saqlashi bilan uni chorlovga rad javob berib o'sha eshikdan qochganlarda eshikni orqasida erini ko'rib qolgan o'sha eri bo'lib qolganda shartta Yusuf alayhisalomga to'nkib yuborgan edi, bu meni chorladi bu deb. Shuning uchun Alloh asrasin ayollarni makkor, ustakor bo'lishida Alloh o'zi saqlasin, Alloh insof bersin. Avvalo hammaga. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Oysha roziyallohu anha bir hadis aytganlar. Oysha roziyallohu anha bunday degan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kasalliklarda o'sha o'limga olib borgan oxiri vafot bilan tugagan kasalliklarda Abu Bakr'ga yetinglar, odamlarga imom bo'lib namoz o'qib bersin deganlar. Shunda Oysha roziyallohu anha, agar Abu Bakr sizning o'rningizda tursa, yig'ida odamlarga qiroatni eshitira olmaydi. Umarga buyuring, u Umar imom bo'lib o'qib bersin deganlar. Hafsa onamiz xabaringiz bor, Payg'ambar sollallohu yana bir ayollari, Oysha roziyallohu anha kundoshlari. Hafsiga ham aytdimki, agar Abu Bakr sizning o'rningizda tursa, yig'idan odamlarga qiroatni eshitira olmaydi. Umarga buyuring, Umar imom bo'lib o'qib bersin deb Rasulullohga siz ham shuni ayting deb Hafsiga aytdim deydilar. Men aytgan gapni Hafsa ham aytganida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bas, siz ayollar Yusuf qissasidagi ayollarni naqd o'zsiz.
Abu Bakr'ga aytinglar odamlarga imom bo'lib namoz o'qib bersin deganlar qatiylik bilan. Shunda Hafsa onamiz Oyisha roziyallohuga qarab sizdan hech yaxshilik ko'rmadim deb qo'ygan edilar. Bu o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz ayollar Yusuf qissasidagi ayollarning naqd o'zisiz so'zlardagi bu o'xshashlik Oyisha roziyallohu anhaning quyidagi so'zda ochiq ravshan bo'ladi. Bu ishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qayta-qayta murojaat qilishga meni undagan narsa shu bo'lgan ediki, odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ng u zotni o'rnlarida turgan odamni yoqtirmay qolishlari mumkin edi. Ana shunda mana shu payg'ambar alayhisalomning o'rnlarida turgan odamdan ular shumlanib qolishlaridan qo'rqqanimda shuni qayta-qayta payg'ambar alayhisalomga murojaat qilib otamni Abu Bakr Siddiq Oyisha roziyallohu anhu otalari bo'lgan. Shu Abu Bakrdan bu ishni nari qilamikinlar deb shuni xohlaganimdan shuni qayta-qayta aytuvdim deganlar. To'g'ri, Abu Bakr Siddiq nihoyatda ko'ngillari yumshoq odam bo'lgan, Qur'on o'qisalar yig'lay yurardilar. Ammo imomlikka bemalol odamligi o'tib berardilar. Payg'ambar alayhissalomni imom bo'lib doim mehrobda turganini ko'zlab, shunga ko'zi o'rgangan, shuni xohlagan odamlar birdan Payg'ambar alayhissalom hali vafot etmay turgan o'rinlarda boshqa odam tursa, o'sha odamni yoqtirmay qolishlaridan cho'chib shunaqa degan bo'lganlar mana. Yana aytadilar Oyisha roziyallohu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam safarga chiqadigan bo'lsalar, xotinlari o'rtasida qur'a tashlardilar. Bu safar qur'a Oyisha va Hafsaga chiqdi. Kech kirganda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Oyisha bilan birga yurib gaplashib ketar edilar. Hafsa Oyishaga bu kecha siz meni tuyamga minmaysizmi? Men sizni tuyangizga minardim. Tuyalarimiz yurishini siz ham men ham shu bahonada ko'rardik. Dedi. Shunda Oyisha roziyallohu mayli deb Hafsaning tuyasiga minvoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Oyishani tuyasi oldiga keldilar. Vaholanki u tuyada Hafsa onamiz bo'lgan. Salom berdilar va to shu bir tunash uchun bir yerga borib to'xtagunlariga qadar u bilan birga ketdilar. Oyisha roziyallohu bu kecha payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan yurishdan quruq qoldilar tabiiy. Shunda tunashga bir qo'nim topib joylashganda oyolarni xashakka tiqib olib, Allohim meni chayongami, ilongami chaqtir, toki men rasulinga bir narsa deb qo'yishga qodir bo'la olmay dedilar. Ya'ni o'sha rashk endi bir o'ziga yarasha bir bo'ladi-ku, har onalarimizda ham tabiiy bo'lgan bu rashkdan bir kelgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qattiq bir gap gapirib qo'ymay, rasulinga bir narsa deb qo'yib deb qo'ymay deb shunchalik darajada mana Allohdan qo'rqishgan, Alloh va rasulining g'azabidan shunchalik ehtiyot bo'lishgan mana. Qara, shunchalik erkaklar aytmaydigan gap, chayongami, ilongami chaqtir, toki rasulinga bir narsa deb qo'yishga qodir bo'la olmay. Mana bu iymon, taqvo, Allohdan qo'rqish, rasulligi bo'lgan hurmat, e'tibor qanchalikligini ko'rsatadi bu. Endi hiyla 100% yomon narsa emas o'zi aslida. Gohida hiyla yaxshiliklarda ham bo'lishi mumkin. Bunga misol Imom Muslim sahihida chiqargan hadis bor. Abu Bakr roziyallohu anhuning qizi Asmo roziyallohu anhodan bir rivoyat qilganlar Imom Muslim. Unda Asmo aytadilar: "Turmush o'rtog'im Zubayr roziyallohu anhuning uyidagi xizmatini qilar edim." Bu uzun hadis, shu hadis ichidan shuni keltiramiz. Kunlarning birida bir kishi kelib, "Ey Umma Abdulloh, men bir faqir kishiman. Uyingizni soyasini ostida savdo-sota qilishni istayman," deb qoldi. Shunda Asmo roziyallohu anha, "Men senga ruxsat bersam ham Zubayr buni istamasligi mumkin, xolamasligi mumkin. Shuning uchun
Mana shu gap aytgan gapingni Zubayr borligida aytgan dedi. Qaytarib shu Zubayr borligida shu gapni aytgan dedi. Deb hali odamni qaytarib yuboradi Asmo. U kishi haligi kishi yana Zubayr roziyallohu anhu uyida bo'lgan paytda kelib, "Ey Umma Abdulloh, men bir faqir kishiman. Uyingizni soyasini ostida savdo qilishni istayman" dedi. Asmo roziyallohu anhu, "Savdo qilishing uchun Madinada meni uyimdan boshqa uy yo'qmi?" dedi. Bu gapni eshitib Zubayr roziyallohu anhu Asmoga qarab, "Bir faqir kishini savdo qilishdan nega to'sasan?" dedi. U kishi shundan keyin ruxsat berildi. U kishi o'sha uyini devorining soyasini ostida savdo-sotiqi bilan shug'ullandi. Oz-boz mablag'iga ham ega bo'ldi. Shu keyin joriyalarni sotibdilar Asmo roziyallohu anhu o'sha joriyalarni sotibdilar hali kishiga. Joriyani puli etagimda turganida Zubayr oldimga kirib qoldi va menga o'sha u joriya bor-ku, hali joriyani menga hadiya qilmaysanmi dedilar. Men uni sotdim, pulini esa sadaqa qilmoqchiman dedim deb shunaqa deganlar. Ya'ni mana bir faqir odamni o'sha uyini devorini soyasini ostida savdo qilishni so'rab kelganda, mayli bemalol savdo qur duvormadi, eri g'azabiga uchrab qolmadi, erimga yoqmasa bu qilgan ishim, keyin erim norozi bo'lib qolmasa, erim koyib urush yurmasin deb o'zicha ruxsat ham bermadi ayol kishi. Yo deyishdan Allohdan qo'rqadi bir faqirni foydalantirishdan. Shuning uchun erim kelganda shu gapingni aytsang, keyin mendan mani uyimdan boshqa uy yo'qmi sani sotishingga, boshqa Madinada bir boshqa joy yo'qmi dedi eri. Endi u Zubayr roziyallohu anhu bo'lib, bu payg'ambar alayhissalom ulug' sahobalardan bo'ladi bu odamlar. Darrov xotiniga nasihat qilib, "Ey bir faqir odam, bir foydalanaman desa nega taqlisan, nega ruxsat bermaysan? Ruxsat ber, foydalansin." deyishi tabiiy edi. Shuni bilganida erini buni xislatini shunaqa bir tadbir qildi u. Demak, yaxshiliklarda ham bir shunaqa tadbir qilishlik bir mumkinligini ko'rsatadi bu. Alloh taolo ayollarni makridan o'z saqlasin. Ayollar ham shu makr xiylali bo'lishlarida bular ham Allohdan panoh so'rasinlar. Ochuvli nima deydi haligi soddaligi yetmaydi. Alloh taolo makkorlikdan o'z saqlasin. Ayollarimizni ham o'zlarimizni ham Alloh taolo bir sodda muomala qilish oson, shunaqa musulmonlardan ochiq qalbi toza musulmonlardan bo'lishni Alloh o'zi nasib etsa hammamizga. Shu bilan bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.